Bo'ldi, men efirni yoqdim. YouTube'dagilar, Instagram'da meni kuzatayotganlar, Telegram kanalimga a'zo bo'lib qo'yinglar. YouTube'da meni ko'rayotganlar, diqqatiga, kommentariya qismida Psixolog Jahongir Telegram kanalimiz yozilgan. Xuddi mana shunday jonli efirlarda, jonli chatlarda qatnashishni xohlasangiz, tezda bizni Telegram kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying. E'tibor uchun rahmat. Demak, bugun sizlar bilan birgalikda xudo xolasa savol-javob efirini ham o'tkazamiz. Hamda siz tomoningizdan beriladigan qiziqarli savollarga ham qo'ldan kelgancha javoblarni taqdim etib boraman inshaalloh. Xo'p, savol-javob efirimiz rasman boshlandi. Undan oldin aytmoqchi bo'lganim, bizani Ho'oponopono kursimiz ertaga start oladi. Ertaga qabuli o'z yakuniga yetadi. Shunday ekan, ulgurib qolinglar. Deyarli 100 taga yaqin inson kursga to'lov qildi. Aynan kuchaytirilgan variantdagi Ho'oponopononi bizdan o'rganishga qaror qabul qilishdi va shuning uchun ham joylar borgan sari chegaralanib boryapti. Agarda mana shu joylarni band qilishni xohlasangiz, hoziroq harakat qilishingiz lozim. Inshaalloh. Xo'p, bir daqiqa. Endi savollarga javob berib o'taman. Assalomu alaykum Jahongir aka, siz bilan qanday bog'lansam bo'ladi? Shaxsiy savolim bor edi. Shu savolimga javob qaytarsangiz, bir oilani qutqarib qolgan bo'lardingiz. Iltimos, menga javob qaytaring. Kutaman. Oldindan rahmat. Faqat bitta savolim bor. Konsultatsiyalarimizga yozilasiz, savollar bo'lsa, konsultatsiyalar orqali savollarga javob berib boramiz. Nafaqat savol, endi sizniki savol emas, muammo. O'sha muammoga konsultatsiyada ishlab yechim topamiz, xudo xolasa. Assalomu alaykum, hurmatli ustozim. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. Alhamdulillah. Dars qachondan boshlanadi? Xo'p, dars guruhiga a'zo bo'lgan bo'lsangiz, o'sha yerda psixolog Jahongir degan bitta odam yozib qo'ygandi. Mana bu SMS yozib qo'ygan. O'rtoqlar, darsimiz palon kuni boshlanadi deb o'quvchilarga ma'lumot berib qo'ygan. Agarda o'qishga eringan bo'lsangiz, gruppaga kirsangiz, aytib berishadi qachon boshlanishini. Chunki guruhda yozib qo'yamiz, sizlar o'qimaysizlar-da. O'sha yomon tarafida ko'pchilik o'quvchilarni ma'lumot beriladi, o'qishmaydi. Eng yomon tarafi ham shunda aslida. Xo'p, savollar bormi yana? Savollar bo'lsa marhamat, javob berib o'tamiz savollarga. Xo'p. Demak, assalomu alaykum ustoz, Ho'oponopono metodikasidan foydalanib aroq ichishdan qutulsa bo'ladimi? Endi bir narsa deyish qiyin, balki bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Bu hammasi o'quvchini amaliyotiga bog'liq. Masalan, deylik, hamma narsa bo'ladi, zo'r bo'ladi, hammasi ajoyib bo'ladi deb men va'da berishim mumkin, ammo lekin biroq va'da bu shunchaki va'da. Lekin uni yakuniy isbotini ko'rish uchun o'quvchi o'zi harakat qilishi kerak. Agarda o'zi harakat qiladigan bo'lsa, hammasi ajoyib tarafga ishlab boshlashi mumkin. Mendan tashqari. Assalomu alaykum. Ho'oponopononi yoqtirgan insonimni onasi to'yga rozi bo'lmayapti. Bunga nisbatan ishlatsam bo'ladimi? Bo'ladi. Ishlatsa bo'ladi. Yoqtirgan insoningizni onasini rozi qilish uchun ham endi hayotda ham harakat qilish kerak, avvalambor. Harakat qilib isbotlab qo'yishingiz kerak. Nimadan qo'rqishyapti, nima bo'lyapti, nima uchun rozi bo'lmayapti. O'sha joylarni ham inobatga olgan holatda harakat qilish kerak. Qo'shimchasiga Ho'oponopononi taktikasini qo'llagan holatda. Kasal odamga Ho'oponopono metodini qanday qo'llasam bo'ladi? Bizani Ho'oponopono kursimiz bor bu borada. O'sha kursimizda o'rgatiladi hammasi. Chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin deb bekorga aytilmagan. Ho'oponopono kursiga kelsangiz, o'sha yerda batafsil bafurja hamma ma'lumotlarni berganmiz. Xudo xolisa o'sha yerda o'qib o'rganib olasiz. Demak, assalomu alaykum ustoz, menda savol bor. Agar mavzudan chiqqan bo'lsam, uzr, men shogirdlik kursingiz bormi? Shu yerda savolim. Shogirdlik kursini o'xib 1.5 oy reklama qildik-ku gruppada. Kanalimizda 1.5 oy reklama qilib, uji qabulini ham tugatib, yarim darsdan ko'pi o'tib ketdi shogirdlik kursimizni. 1.5 oy reklama qilganman bu kursni guruhlarimizda. Xo'p, assalomu alaykum ustoz. Hayotimizda tugashi kerak bo'lgan munosabatlar ham bo'ladimi? Bo'ladi. Tugashi kerak bo'lgan munosabatlar ham bo'ladi. Masalan, deylik, siz xohlasangizda o'sha munosabat siz uchun tugashi lozim. Yakuniy qismiga yetib keldi, lekin siz qattiq ushlab olgansiz, qattiq qo'yib yubormayapsiz. O'shaning uchun ham turli xil muammolar paydo bo'lishi mumkin.
tugashi mumkin bo'lgan munosabatlar sekin astalik bilan baribir tugaydi qachondir. O'shaning uchun har bitta vaziyatda biz nima qilishimiz kerak? Holatni qabul qilishimiz kerak. Hayotimizda bo'layotgan holatlarni. Agarda qabul qila olmasak, bu biz uchun ayanchli bo'lishi mumkin. Tushunarlimi? Jahongir aka, men ham qatnashmoqchi edim. Bu taktikadan moliyaviy erkinlikka chiqishda foydalansa bo'ladimi? Bo'ladi. Moliyaviy erkinlikka chiqishda ham foydalansa bo'ladi. Lekin moliyaviy erkinlikni alohida o'rganish lozim. Alohida o'rganib, alohida ichiga kirib, amaliyotda qo'llagan ma'qul. Birgina ho'pono-pononi o'zi moliyaviy erkin bo'lishingizni 100% ta'minlamaydi. Sizdagi moliyaviy bilimlar ham kattagina rol o'ynaydi. Xo'p, ustoz, assalomu alaykum. Men istig'forni kuni bilan chin qalbimdan aytdim. Qachondan beri bermayotgan inson pulimni bugun olib kelib berdi. Bunda super natija bo'lmasa kerak. Rahmat sizga. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Uzr ko'rmadim, mayli, Kingstonda. Ertaga kursga to'lov qilsam ulguramanmi? Ha, ulgurasiz. Assalomu alaykum. Bu uslubni birdaniga 4 yoki 5 ta muammoga birdan qo'llasak bo'ladimi? Qanday? Kurs ichida o'rgatiladi qanday qo'llash kerakligi. Qo'llasa bo'ladi. Javobingiz uchun rahmat sizga. Assalomu alaykum ustoz, savolim bor edi. Xohishlarni qanday uyg'otsam bo'ladi? Kitob o'qishga ham, biror narsa qilishga ham hech qanday xohishim yo'q. Buni sababi nimada? Iltimos tushuntirib bering. Kitob o'qishga, biror bir harakat qilishga sizda xohish bo'lmayaptimi? Demak, ichki ishonchsizlik yoki qo'rquvlar bor. Hayotiy qo'rquvlaringiz. Mana shu jarayonlar sizga to'siq bo'lyapti. Kitob o'qishga, yana boshqa jarayonlarga. Demak, bu vaziyatda xohishni qanday uyg'otsak bo'ladi? Biz qachon ichimizda yarq etib xohishni paydo qila olamiz? Qachonki yakuniy natijani ko'rsak. Masalan, deylik, siz mashina olishga qiziqmay yurgandingiz, endi kimnidir mashinasini ko'rdingizda ichingizda qandaydir havas tuyg'usi, ichingizda qandaydir mana shu mashinaga ega bo'lish istagi paydo bo'lishni boshlaydi. Va mana shu paydo bo'lgan istak sizda xohish uyg'otadi. Ya'ni oldinga intilish uchun kuch beradi sizda. Demak, bu vaziyatda biz ongimizga yakuniy natijani ko'rsatishimiz kerak. Kitob o'qishdan oladigan foydamiz, biron bir narsaga erishishdan oladigan foydamiz, umuman olganda erishadigan foydalarimizni ko'rsatib borishimiz talab etiladi. Kuyov bolam magazin ochgan. Kuyov bolam o'rniga qizim 4-chi metodni aytsa bo'ladimi? Endi baribir o'zi aytgani yaxshi. Salom hammaga. Ho'pono-pono ertangi darslarni YouTube kanaliga ham qo'yasizmi? YouTube kanaliga qo'ysam, siz tasavvur qilib ko'ringchi. YouTube kanalida 33 mingta odam bor. Sizlar pul to'lab kursga a'zo bo'lyapsizlar. Bepulga ko'rishmaydimi boshqalar? 109 mingga boshqa insonlar to'lov qilib qo'shilyapti-da mana kursimga. 109 ming to'ladi. Siz menimcha qatnashmagansiz kursga hali. Kimdir 109 ming to'ladi-da men pulli dars qilib beryapman-da ularga. YouTube kanalga zapisini qo'yadigan bo'lsam, 33 ming ta odam bepulga ko'rmaydimi? Albatta bepulga ko'radi. Bu degani o'rtadagi balans buzildi degani. Shuni o'ylab ko'ring iloji boricha. Bo'sh vaqtingizda. Assalomu alaykum ustoz. Iyul oyini oxirida raskopkani o'rgatish uchun start beraman degan edingiz. Endi qachon e'lon berasiz? Men qatnashmoqchi edim. O'zim mavzudan tashqari savol berganim uchun javob uchun rahmat. Mavzu o'zi savol javob. Ikkita o'zi savol berdi, mavzudan tashqari. Mavzu o'zi savol javob. Hech qanaqa mavzudan tashqari emas. Raskopka kursim tayyor. 100% tayyor turibdi. Endi prosta tak e'lon qilish qoldi. Tayyor turibdi o'zi. 100% tayyorlandi raskopka kursim ichidagi ma'lumotlari bilan birga tayyor holatda. Endi biroz sabr qilasizlar. Men 5 kunlik yana bepul dars berishni niyat qilyapman. YouTube orqali, Telegram orqali RIS deb nomlangan treningni men bepul bermoqchiman o'quvchilarga. Xudo xolasa o'sha bepul darsim tugagandan keyin raskopka bo'yicha kursga qabullarni ochaman xudo xolasa. Narxi yuqoriroq bo'ladi, chunki raskopka oson narsa emas. Ichida ko'pgina ma'lumotlar bor. Xudo xolasa o'shanga qabulni ochamiz inshaalloh. Bu uslub islomda mumkinmi? Menda ikkilanish bor. Ikkilanish paydo bo'lishining asosiy sababi siz diniy ma'ruzalarni eshitgansiz, yarim yo'lda qolib ketgansiz. Ya'ni yarim yo'lda qolib ketish nima degani? Biron bir islomiy ma'ruzani eshitasiz yoki islomiy mavzuni kuzatasizda tegiga yetmaysiz, ildiziga bormaysiz. Ildiziga bormaganingizdan keyin hayotda har bir qadamingizdan shubha paydo bo'lishni boshlaydi. O'shaning uchun men sizga nimani tavsiya qilaman? Biron bir narsani o'rgandingizmi? Ichigacha kirib boring iloji boricha. Yarim yo'lda hozirgidek qolib ketadigan bo'lsangiz, hamma narsadan shubhalanasiz. Oddiy affirmatsiya ham voy mumkinmi, mumkin emasmi deb o'zingizga o'zingiz bloklarni qo'yishni boshlaysiz.
Assalomu alaykum ustoz. Yelka bo'yin og'riqni tishlar tez og'rishib psixosomatikasini aytib bera olasizmi iltimos? Yo'q. Psixosomatikasini aytib bera olmayman. Chunki men sizni analiz qilishim kerak, sizni holatingizni ko'rishim kerak, siz bilan suhbatlashishim kerak. O'shandan keyingina bir narsa desam bo'ladi. Ungacha bir narsa deya olmayman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'jayinimni yana o'zimga qaytarish uchun aytsam bo'ladimi? Endi bitta narsani bilib olinglar. Xo'jayiningizni o'zingizga qaytarish uchun aytsangiz vaqtinchalik foyda berishi mumkin. Ammo lekin biroq o'zingizdagi xarakterni, o'zingizdagi ayollik jozibasini, ayollik energiyasini oshirmaydigan bo'lsangiz, baribir keyinchalik yana ketib qolishlari mumkin. O'shaning uchun men sizlarga nimani tavsiya qilaman? O'zingizdagi ayollik energiyasi, ayollik jozibasini oshirishni boshlanglar. Chunki oilada faqatgina bitta ho'ponopono bilan oilaviy birdamlikni ta'minlab bo'lmaydi. Oilaviy birdamlikni ta'minlash uchun sizdan ugina, turmush o'rtog'ingizdan bugina bo'lishi lozim. Ayollik jozibasi, ayollik energiyasi, ayollik nafosati o'shalar bo'yicha ishlaydigan bo'lsangiz, xuddo xolasa hammasi ijobiy tarafga o'zgarishdan boshlaydi. Assalomu alaykum ustoz, sabab bo'lim bor edi. Pullarga ochilish uchun nima qilsam bo'ladi? Pul psixologiyasini o'rganing, pullarni boshqarish, taqsimlash, ko'paytirish qonun qoidalarini o'rganish lozim. Xudo xolasa bu bo'yicha ham bizada maxsus loyihalarimiz bor. Endi bizada bitta narsani bilib olinglar, treninglarimiz juda ko'p. Juda ko'p menda trening loyihalarim, lekin hammasini ham birdaniga qabulni ocha olmayman. Chunki ma'lum bir vaqtdan keyin odamlarda talab bo'ladi. Odamlarning talabiga qarab men yo'nalishlarni ochamanda, deylik hozir menda 20 tadan oshiq trening bor. Endi birdaniga hammasini ocha olmayman. Pullarga ochilish bo'yicha ham treningim bor, pul qoidalari bo'yicha treningim bor, pul oqimini ochish, pullarga ochilish, katta pullar treningi, hamma treningimiz bor. Lekin hammasini men hozir sizlarga bera olmayman. Sekin-sekin etap-etap kurslarimiz e'lon qilinyapti. YouTube'da ham bepul darsliklar beryapman. O'shalardan ham o'rganib olsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum. Dars soat kechki 8 da bo'lar ekan, kira olmaganlar uchun zapis yoki qo'llanma bo'ladimi? Bizani video darslarimizni oxirgacha eshiting. Ho'ponopono bo'yicha o'sha yerda aytganmiz. Zapislar haqida ham gapirilgan. Qaytadan eshitib chiqing. O'sha yerda ma'lumotlar bor. Assalomu alaykum ustoz, sizga katta rahmat. Mana shu bepul darslaringizda juda ko'p anglashlar olyapmiz. Savolim, o'g'limni o'qishga kirib ketishi uchun aynan nima deb aytaman? Sizga javobim Ho'ponopono kursimizni qabul ertagacha ketyapti. Xudo xolasa yozilsangiz, hamma ma'lumotlar kursimizning ichida bor. Hozir bu yerda siz o'g'lingizni to'g'ri institutga kirishini xohlayapsiz, lekin uslubni yuzaki o'rganib qanday qilib natijaga chiqmoqchisizlar? Men shunga hayron qolyapman. Uslubni mendan so'rayapsiz hozir, lekin ichigacha kirmasdan, ichigacha bormasdan, bilimlarni olmasdan qanday qilib natijaga chiqmoqchisiz? Mana shu meni hayron qoldiryapti. O'shaning uchun kursga keling, kursni ichida o'rgatamiz hammasini. Shablonlarimiz bor, ya'ni shablon degani har bitta vaziyatga qo'llash texnikasini ham men ichiga kiritib ketganman kursni PDF-lar orqali. Chunki mana bu peshona terim, ancha mehnat qilganman bu kurslarni tashkil qilish uchun. Ancha ko'z nurim ketgan, asab ketgan, vaqt ketgan, bilim ketgan, xullas har taraflama menda ko'pgina energiyam ketgan bu narsalar uchun. O'shaning uchun bunaqa oson yo'l bilan mendan so'rab olmanglar. Ilm qiyinchilik bilan olinadi. Bu tabiiy jarayon. Ilm olish bu oson emas. O'shaning uchun ilm olishga o'zingizda avvalom bor. Shashtinglarni baland qilinglar, jiddiy jahd bilan kirishinglar, undan keyin natija sizlarni quvib yuradi, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Mana qizim 1.5 yoshida shu ho'ponopononi qizimga yurishiga qo'llasam bo'ladimi? Qanday qo'llaniladi? Yordam uchun rahmat. Sizga ham o'sha savol, o'sha gap. Ho'ponopono kursimiz qabuli davom etyapti. Oson yo'l bilan qo'lga kiritishdan ko'ra qiyin yo'l bilan erishishni men sizlarga tavsiya qilaman. Ya'ni cho'ntagingizdan ozgina pul sarflashni o'rganinglar ilm uchun. Bunaqa savol javoblarda savol berib, bepul olganinglar bilan foydasi yo'q sizlarda. Mana YouTube'imda turibdi, 2-3 ta efir Ho'ponopono bo'yicha. Qo'llang, ko'ring, o'rganing, lekin baribir chuqurlashtirilgan formatda o'rganmasangiz foydasi yo'q hayotingizda. Qizingiz salomatligi siz uchun shunchalik o'yinchoqmi? Hozirgi savolingizdan ham shunaqa taassurot uyg'onyapti-da. Qizingizni salomatligi siz uchun shu darajada o'yinchoqlik bo'ladigan bo'lsa, yaxshi emas bu. Chunki hozir siz aytyapsizki, menga o'rganish shart emas, savolingizni o'zidan ma'lum bo'lyapti-da. Menga o'rganish shart emas, shunchaki aytib yuboring bo'ldi. Men aytib yubora olmayman, ertaga javobgarligi bor bu narsani. Erimni ishlari rivoji qo'llasam bo'ladimi yoki erimni o'zlari qo'llashlari kerakmi? Bo'ladi, qo'llasangiz. Qo'llasa bo'ladi.
Assalomu alaykum. Shukronalik kursi haqida yana dars bo'ladimi? Yo'q, 20 tadan ortiq dars berildi shukronalik bo'yicha. Undan ortiq dars bera olmayman. Chunki aytiladigan hamma narsani aytib bo'ldim. Xo'p, bizda Svet ham o'chdi. Aynan mana shu pallalarda. Lekin Wi-Fi'imiz bizada boshqacha Wi-Fi. Mifi routerimiz bor. O'shaning uchun internetda muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Menga shunchaki nomlanishi yoqmadi. Menga shunchaki nomlanishi yoqmadi. Endi bu sizni tanlovingiz. Ayollik energiyasi haqida darslaringiz ham bormi? Shu haqida kurs o'tasizmi? Kursimiz bor. Xudo xolasa balki keyinchalik ocharmiz. Do'stlar, shu ayollik energiyasi kursingiz bormi? Bo'lsa, Ho'oponopono kursidek qilib hammaga ma'qul keladigan summada chiqara olasizmi? Javob uchun oldindan rahmat. Endi vaziyatga qaraymiz. Assalomu alaykum. Chatga qanday qo'shilsa bo'ladi? Telegramni o'rganish orqali. Assalomu alaykum. PUBG o'yinidan ham xalos qilsak bo'ladimi? O'g'lim rosa o'yinga berilgan. Yo'q, endi telefonni olib berayotganda o'ylash kerak edi bu narsani. Telefonni olib berayotganda o'ylamadingiz, telefonni olib berayotganda bu taraflarga e'tibor bermadingiz, endi bu yog'iga nima bo'ladi? O'yinni ichiga kirib ketishdi. Endi mutaxassis yordamiga muhtoj o'g'lingiz. Bolalar psixologini yoniga olib borasiz, ishlab boradi. Va mana shu o'yinga qaramlikdan qutulish darslarini olib boradi. Assalomu alaykum ustoz, mani savolim. Ustoz, men kechirim amaliyotini qildim va kechirim, lekin bu kechirim vaqtinchalik bo'ldi. Batamom insonlarni kechirish uchun nima qilish kerak o'zi? Sizni juda ham og'ir ahvolga solgan insonni batamom kechirishni juda ham xohlardim. Kechirish uchun gipnoseanslar qilish kerak, maxsus raskopkalar bor. Mana shu raskopka gipnoseanslardan o'tish lozim. Xo'p. Ustoz, shukronalik darslaringiz bepul shaklida joylaganmisiz yoki alohida kursda o'qish kerakmi? Mana e'tiborsizligingizda shu sizlarni. Kanalimizda turibdi-ku 20 ta darslik. 20 ta darslik bepul turibdi. Pulli kursda o'qib o'tirmanglar. Chunki bepulidan hali foydalana olmayapsizlar. Pulli kursda o'qish kerak. Chunki yaxshigina insight olasizlar, lekin bepuliga hozirgidek e'tibor bermasanglar qanaqa qilib natija olasizlar? Bepul darslarni sizlar uchun qilyapmiz, lekin sizlar bepul darslarni qamasanglar, bajarmasanglar foydasi yo'q bizani harakat qilib mehnat qilayotganimizni. Kanalimda 20 ta darslik turibdi shukronalik bo'yicha. Xo'p, iloji boricha e'tiborli bo'linglar, chunki men o'zim ham juda ham bir yomon ko'radigan narsa bu e'tiborsizlik. Diqqat e'tiborsizligini men juda yomon ko'raman. O'zimda ham kerak bo'lsa o'zimni ham tergab turaman bu borada. O'zimga o'zim qattiq qo'lman. E'tiborsizlik qiladigan jarayonlar bo'lsa bu menga umuman yoqmaydi. Chunki o'zimda ko'rish xohlamagan narsa, o'quvchilarda ko'rsam, timbolik bu yaxshi emas. O'shanaqa. Ustoz, yaxshimisiz? Ho'oponopononi birdaniga 2 ta 3 ta narsaga ishlatsak bo'ladimi? Bo'ladi. Assalomu alaykum. Gipnoseanslarda uxlab qolgan bo'lsam ham natijalar olyapman. Bu tabiiy holmi yoki tasodifmi? Uxlab qolsangiz nima aloqasi bor buni? Uxlab qolsangiz ham sizni ongingiz uxlamaydi-yu. Sizni ongingiz ishlab turadi, sizni ongingiz dasturlarni qabul qiladi. Shunaqa. Qizimda kista bor deyishyapti, shunga qo'llasam bo'ladimi? Bo'ladi, qo'llasangiz bo'ladi. Lekin men sizga o'rgatmadim bu narsani. Men sizga qo'llang demadim, qo'llasa bo'ladi dedim. Chunki kursning ichida bor-da bu narsa ma'lumotlar. Kursimizning ichida to'liq o'rgatilgan. Hozir men 100% qo'llang deb sizga dabro bermadim. O'zingiz so'radingiz, qo'llasa bo'ladi dedim. Chunki ertaga javobgarligi ham bor-da bu narsani. Assalomu alaykum. Ho'oponopono kursi hamma muammoga yechim bo'la oladimi? Inshaalloh bo'la oladi. İnşallah bo'la oladi. Endi metodni amaliyotda qo'llashingizga bog'liqda. Metodikani agarda amaliyotda yaxshi qo'llaydigan bo'lsangiz, natija zo'r bo'ladi. Xo'p. Salom, savolim, biznesimni rivojlantirmoqchiman. Nima qilsam bo'ladi? Javob uchun rahmat. Biznesmenlarning yoniga borasiz, konsultatsiyalardan o'tasiz, bilimlarni olasiz, bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Biznes bo'yicha biznesmenlarning yoniga borib, biznes konsultantlardan rejalar, bilimlar, ilmlarni olib, o'z ustingizda ishlab borasiz. Tushunarli. Assalomu alaykum ustoz. O'g'lim ilmga, bilim olishga qiziqishi past. Nima qilsa bo'ladi? Repetitorga boradi, dangasalik qilyapti. Erishadigan natijasini har kuni aytib borish kerak. Agarda sen mana bu o'qishni tamomlasang, mana shunday natijalarga chiqasan yoki o'zi qiziqadigan hunarga, kasbga o'rgatish lozim. Chunki hozirgi kunda men endi o'zim ham 100% ayta olamanki, diplom foydasiz. To'g'risi, men o'zim ham institutda o'qiyman diplom bo'yicha, ya'ni psixologiya bo'yicha diplom bo'yicha deyman. Psixologiya bo'yicha o'qiyman, lekin
o derecede faydası yok diplomla. İnsan kasb o'rganishi kerak edi. Men deydi o'ylaysizlar ki men institutda olgan bilimlarim bo'yicha sizlarga dars berib yapmanmi? Yo'q. Instituttan olgan bilimlarim mani kerak bo'lsa bir kunlik dars berishimga ham yetmaydi. Institutda olayotgan bilimlarim mani psixolog darajasiga olib chiqib qo'ymagan. Ustozlardan olayotgan ilmlarim orqali mana shu psixolog darajasiga erishyapmiz. O'shaning uchun o'zi qiziqadigan kasbga yo'naltiring va iloji boricha mana shu o'qishdan oladigan foydalarni doimiy tarzda ko'rsatib borish kerak. Salom Jahongirjon, juda kam gapman, tortinchoqman, kirishimli emasman. Shunga qanday yo'l tutishim kerak? Ichingizdagi qo'rquvni, ichingizdagi blokni olib tashlash kerak. Chunki sizda qo'rquv bor. Yoshlik chog'laringizdan deylik, biron bir joyga borganingizda jim o'tir, ovozingni chiqarma degan tanqidlar aytilgan bo'lsa, podsaznaniyada, ya'ni ong ostida qolib ketadi bu narsalar. Ong ostingizdagi o'sha qo'rquvni, o'zini namoyish eta olmaslik, namoyon eta olmaslik jarayonlarini yo'qotish kerak iloji bo'lsa. Assalomu alaykum ustoz, o'quvchilaringiz bilan shaxsan alohida shug'ullanadigan darslaringiz bormi? Narxini ayta olasizmi? Adminimizga yozasiz, ma'lumot beradi. Zo'r katta rahmat. Men sizning kurslaringizni 5 tasida o'qidim. Hamma maqsad orzularim bo'ylagan narsalarimga birma-bir erishyapman. Zo'r. Dars bir kunda bir marta bo'ladimi? Dars guruhida aytamiz buni. Hozir ochiq guruhda men hech narsa aytmayman. Dars guruhida, dars payti kelsin, shoshmay turinglar. O'sha yerda aytamiz. Ho'oponopono istig'forga kiradimi? Ha, chunki ho'oponopono tozalanish-ku. Ya'ni tozalanish iboralari. Ustoz kechirasiz, men tushunmay qoldim. Men hozir so'radim, kuyov bo'lam ishiga qizim metodni ishlatsa bo'ladim deb so'radim. O'zi aytsin dedingiz. Endi hozir bittasi erimni ish yurishiga men ishlatsam bo'ladi degan bo'ladi dedingiz. O'zi aytsin dedingiz, endi hozir bittasi erimni ishi yurishiga men ishlatsam bo'ladim deganda siz bo'ladi dedingiz. Bu qanday javob? Tushuntirib yuboring, kechirasiz. Savolingizni 5 marta o'qing, javob bormi savolingiz ichida? Savolingiz ichida bor-ku javob shu. Xo'p. Ilmingiz ziyoda bo'lsin. Turmush o'rtog'im bilan to'yimizga 5 yil bo'ldi, lekin 2 yildan beri birinchi muhabbatlari bilan gaplashar ekanda bilib qoldim. Ular bilan men janjallashib Rossiyaga ketib qoldilar. Qizig'i u ayol erli, ikkita farzandi bor. Mening ham ikkita farzandim bor. Hozirda erim bilan gaplashyapmiz, lekin munosabatlarimiz yaxshi emas. Menga e'tiborsizlar. Nima maslahat berasiz? Maslahatim. Oila bo'yicha, oila psixologiyasi bo'yicha yoki konsultatsiya oling, psixologlardan yoki bilimlarni oling. Chunki men bittada sizni hayotingizni o'zgartirib yubora oladigan kuchga ega emasman. Bu jiddiy muammo, jiddiy muammo bo'lgandan keyin bu yoqda muammoyingizga javob topa olmaymiz. Shu joylarni ham bilib qo'ying. Ustoz, men 3 ta 4 ta kurslaringizda o'qiganman. O'shalarda gipnoz seanslar bergansiz. Menda sal qanaqangidir ko'tarilishlar, ish qilib etim jimirlashlar bo'ladi. Bu odatiy holmi? Hech qanaqa ko'tarilish bo'lmaydi. Bu sizni o'ylab topgan qo'rquvlaringiz. O'ylab topgan qayerdandir eshitgan bo'lishingiz mumkin. Unaqa ko'tarilish bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Rak kasalligi nimadan? Javob uchun rahmat. Kuchli nafratdan, kuchli qabul qilmaslikdan, kuchli g'azabdan paydo bo'lishi mumkin. Ho'oponopono bilan istig'for ma'nosi bir xil. Shularni qaysi birini ko'proq ishlatgan ma'qul? Menda ikkisi ham yoqadi. Ikkisi ham yoqsa, ikkalasini ham birgalikda ishlatish lozim. To'g'ri aytyapsiz, ko'tar rahmat. Javob uchun rahmat. Ho'oponopono yordam beradimi? Xo'p, ha, gaplashdim, lekin xo'p. Endi o'zaro suhbat bo'lib ketdi bu yerda. Savolni qatga beryapsizlar. Demak, hurmatli o'quvchilar, mana shu joyga kelganda bugungi efirimizni yakuniga yetkazamiz. Xudo xolasa men qo'ldan kelgancha bilimlarni sizlarga berdim, ilmlarni berdim. Endi bu yoqqa qabul qilish ilmni amaliyotda qo'llash sizlarni qo'lingizda. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Omadsiz va bizni aslo tark etmasin. Ertaga boshlanadigan kursimizda barchangizni kutib qolaman. Salomat bo'linglar.